Barchangizga assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga yakshanba, 12-iyun. Biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi Devo Textil oldidamiz. Ko'pchilik kutgan va sog'ingan Tojikiston toza hisori sololaridan o'tgan safar chiqarganimizda bir pasta qo'ylarimiz sotilib tugab ketdi. Mana bugun sizlarga 30 dona, ya'ni nomer adinidan 30 tadan ko'proq, lekin 30 dona deb chiqaryapmiz. Xudo xolasi chotki-chotkizdan birinchi tug'ma sog'liqlarimizdan yangi partiya qo'ylarimiz yetib keldi do'st. Xudo xolasa mana shu videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, mana shu qo'ylarimiz haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz va sizlardan bir donadan arzimagan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Xudo xolasa kanalimizga mehmon bo'lsangiz, mana shu o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan videoroliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar do'stlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutirmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Xo'p, do'stlar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Bu qo'ylarimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi Devo Textil oldiga yetib keldi. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni tani joni sog' yeb ichishlariga garantiyalar beriladi. Bir hafta davomida yemasa, ichmasa, agarda bir aybi bo'lsa, olib kelasiz, o'rniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati mavjud, do'stlar. To'g'risi, eng seri daromadli bizneslardan bo'lgan biri. Sababi sog'liq boqish biznesini plus foydasini bilgan odam biladi. Sog'liq zo'r foyda qiladi deganlar obizatini kommentariyaga yozib, o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Xudo xolasa barcha chorvadorlarni chorvasiga mana shunday qo'ylardan kamida 100 ta, 150 ta, 1000 ta ham bo'lsin, bizdan nima ketdi? 1000 ta, 1000 tadan boqish nasib qilsin deb qolamiz. Shu gapimga qo'shilganlar likeni bosamiz va boshqa ijtimoiy tarmoqlarga podelitsiya qilib tarqatasizlar degan umiddaman, do'stlar. Endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga bir kelishtirib, yopishtirib, optimiga baho qo'yamiz. Ko'ryapsizlar, o'tgan safargilarga nisbatan kattaroqlari ham kelgan bu partiyamizda. Sababi mana, ana bu qo'ylar ju, shuning katta gigant sog'liq, ya'ni birinchi tug'ma sog'liqlardan ashular mana. Hali ver tug'magan. Bularni ichida bor, 3-4 ta tuqqanlari ham bor, lekin mana shu qo'chqorga o'xshaganlari mana ular hali tug'magan. Birinchi tug'ma sog'liqlarimizdan, do'stlar. 2,300,000 simdan baho qo'yyapmiz. Qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqaverasizlar. Soni 30 tadan oshiq. Qiziqqanlarga O'zbekiston bo'yicha dastavkalar qilib beramiz. Xudo xolasa, kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda olish imkoniyati mavjud, do'stlar. Xudo xolasa, arziydi. Qo'ying bormi desa, bor deydigan qo'ylar mana shular bo'ladi, do'stlar. Haqiqiy simjun kashdan toza hisori, Tojikistonda toza hisori sog'liqlari nomer adinlari faqat bizning kanalimizda. Xudo xolasa, olib boqib baraka topsangiz biz juda ham xursand bo'lardik, do'stlar. Sababi bu qo'yni barakasi juda ham katta. Men o'ylayman, chorva boqishdan, qo'y boqishdan maqsad nima? Eng asosiysi yaxshi kunimizga, yaxshi to'ylarimizga, mashina olaman deymiz, uy joy qilamiz deymiz. Hamma-hammasiga Xudo xolasa mana shu chorvamiz baraka keltirib, o'zidan ko'pgina bo'lib mana shu uy joylarda va mashinalarda salondan yangisini olib chiqaman deydigan xonasi mana shular bo'ladi, do'stlar. Xudo xolasa, qiziqqanlar ekraningizda raqamlarda ijtimoiy tarmoqlar bor. Haqiqiy mana raketa dumba, chiroyli dumba, ya'ni ochiq dumba. Yoppa dumba, shalpa dumba emas. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Dastavkalarimiz bor. Emlamalari obizatini qilib beriladi. Yana bundan keyingi yangi boqayotgan akalarimizga mana shu qo'ylarimizni tavsiya qilamiz va bundan keyingi qilinadigan vaksinalarni ham biz qo'limizdan kelganicha tushuntirib berishga harakat qilamiz. Mana do'stlar, qaranglar jonivorlarni. Yuzlari ham tiniq. Haqiqiy toza qo'ylar mana shular bo'ladi. Sababi noldan o'zim qo'y qilaman deganlar mana shu qo'ylarni olsalaring, Xudo xolasa baraka topasizlar. Sababi bir qo'raga borib ozginagina bir chamdan yemni tashab bir yeyishini tomosha qilib mazza qilganingizda bu qo'yni hamma yog'i chiqib ketadi, Xudo xolasa. Agarda bu qo'ylarimizga qo'chqor muammo bo'lsa, qo'chqorlarni ham olib keveramiz. Faqat zakazga mana shu qo'ylarimizga kelib olganingizdan keyin bizga qo'chqordan ham qilib berasiz desalaring, Xudo xolasa biz sizlarga qo'chqorlardan ham olib keberishga harakat qilamiz. Xudo xolasa, mana qo'ylarni ko'rdilaring.
Yoktu da böyle mi? Yokken olsa like basamız ve badali saklamız. Sizler, ben için, ben sizler için hizmet kılıçtan çarçamayım ben dostlar. Dostlar sizler ya kolumuzdan kıygen açacağım. Ben şu video rolingimizi kıskaca bu sana malumat verip otik ettik. Eğer de videolarda hata ve kemçiller bulsa olduğunda özür soruyemiz. Uzayını kızıktırken savallarda komentari yazıyorlar. Bu sizlere keyingi videolarda şu kemçillerini doğrulayıp geçişe hareket kılamız. Sizler bilen her zaman gidiyoruz. Asıl Bey göz kanalı adını Asıl Bey buldum. Keyingi videolarda görüşkünce aman olayın deyip kalamız. Asasiyse özünüzden ihtiyat kalın. Sağ olayla, selamet olayla. Thank you.